Voy, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bu yerdan reklamani olib turinglar vaqtinchalik dedi. Mana atelyamizga keldik mana. Hozir shunaqangi holatni ko'rsataman mana. Mana kirganda boshlanadi-da mana. O'zbekistonimiz o'ynaydi, bormi? Portugaliyani bilan Ronaldoni ko'tiga tepib, tepib gol uradigan holatga keldik mana. Bu kunlarga yetdik. Bu kunlarda juda uzoq kutgandik, bormi mana. Uxlamay ishdan keldik mana. Ayolim bilan birga ko'rib o'tiribmiz soatnecha. Mana soat millarimiz 34. O'zbekiston xudo xohlasa gazini bosadi, bor, gazini bosadi. Bosmasa bo'lmaydi. O'zbekiston dunyoda eng nomer 1 davlatda bor-u. Bosmasa bo'lmaydi.